Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurzaman Batir. Kelib qoldingmi? Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov uzoq masofaga qor bosib maktabga borayotgan bolaga o'zining telefonini sovg'a qildi. Davlat rahbari 1 metrlik qor uyumlari orasidan maktabga qatnayotgan 4-sinf o'quvchisi Nurzaman Almazbekov ismli bola bilan uchrashib, unga o'z mobil telefonini sovg'a qilgan. Men tug'ilib o'sgan Kensuv qishlog'ida qor yarim metr, ba'zan 1 metrgacha yog'ardi. U paytlarda yo'lni traktor bilan tozalashmasdi. Shuning uchun men ham bolaligimda maktabga xuddi sen kabi qor kechib borardim degan Qirg'iziston prezidenti. Nurzaman Almazbekov chekka qishloqlik maktab o'quvchisi bo'lib, u qariyb 1 metr balandlikdagi qor uyumlarini bosib o'tib maktabga ketayotgani aks etgan video orqali mashhur bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab ko'rishlarga ega bo'lgan ushbu video rolikni respublika prezidenti ham ko'rgan. Sadir Japarov o'quvchining bilimga bo'lgan intilishini qadrlab, uni mehmonga taklif qilgan. Davlat rahbari bolakayga notebook, koptok hamda kitob sovg'a qilgan. Samimiy kechgan suhbat davomida bolakayning telefoni yo'qligini bilgan Sadir Japarov o'zining iPhone 16 modelidagi telefonini ham bolakayga hadya qilgan.